Alo. Alo. Og'ili. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelmayapsizmi? Ha, ishdan chiqdim, hozir bozorga kelib qoldim. Hozir bozorga tushib, dadamga dori olib, taksiga o'tirib boraman. И mashinangiz bu yoqda qolgan a? Ha, dadam berib yubordi qo'y. Dadasi, O, kayfiyatim yo'q-da. Nimaga? Kartamga pul tashlab bersangiz ham ko'tarilmaydi-da. Ishonmasangiz tashlab ko'ring-da. Ha, bo'pti, hozir tashlab boraman. Qaytarib tashlab beraman, ishonmasangiz. Ha, bo'pti, ha, hozir tashlab beraman. Ani bozordan bir nimalar olib kelsangiz ham qaramayman. Bo'pti, olib boraman. Nima boring? Banan olib kelsangiz ham yemayman, холодильник ka qo'yib qo'yaman. Bo'pti, unda banan olib boraman. Mandarin uyda bor ekan. Andaqa ha, bo'pti. Esingga tushib qolsa aytasan. Bo'pti, tezroq keling. Bo'pti. Ha.